muborak hadisi shariflarda "İza mata ibn Adam'a inqata anhu amaluhu." Ya'ni Janobi Rasulimiz Muhammad alayhissalatu vassalam ushbu hadisi sharifda marhamat qilganlar. Agar odam bolasi vafot etsa, undan amal to'xtaydi. Illa bisalasi. Masalan, 3 ta amal qoldirgan bo'lsa, uni ajridan oladi. 3 ta amaldan birinchisi ilm qoldirgan bo'lsa, ilmdan ummat foydalanayotgan bo'lsa, u insonga ajr bo'ladi. Ikkinchisi sadaqa-i joriya. Odamlar manfaatlanadigan masjiddir, madrasadir, yo'llardir, ko'priklardir, xalq manfaat oladigan, yuradigan yo'llardir. Mana shunday joylarni obod qilib, chiroyli qilib, ehson qilib ketgan bo'lsa, uni savobidan ham boradi. Uchinchisi, valadun solihun yad'u lahu bil mag'firah. Solih farzand qoldirgan bo'lsa, o'sha solih farzand hayotda to'g'ri yuradi, diyonatlik, o'sha farzand sababidan vafot etgan otaga yoki onaga ajrlardan, savoblardan borib turishligida Hazrati Rasulimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam marhamat. Hazrati Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilingan, Janobi Rasulimiz Muhammad alayhissalatu vassalam marhamat qiladi. Bola otani qilgan xizmatini mukofotini qaytara olmaydi deganlar. Hech qachon farzand otani bolaga qilgan xizmatini mukofotini qaytara olmaydi. Illo magar otasi qul bo'lib, qullikdan azoblanayotgan bo'lsa, qullikdan sotib olib ozod qildirsa, ozod qilsa, shunda qilgan yaxshiligiga mukofot qaytara oladi deganlar. Biz hayotda biz uchun borlig'i bilan jonini fido qilgan, bolam deb borligini bergan ota-onani har qancha ularga muruvvat qilayotgan bo'lsa-da, biz yaxshilikni qaytara olmaymiz. Bunga shunaqangi bir misol keltirilgan. Bir olma daraxti bor ekan. Olma daraxti judayam basonlar, mevalanishini yosh bolaga keladida, o'sha olmani atrofida o'ynaydi, shoxlariga osiladi, ustilariga chiqib olmalardan yeydi. Buni olma daraxtini bolaga ham yaxshi ko'radi, olma daraxti ham yaxshi ko'radi. Chunki o'zini bag'riga bir bolacha kelib, u bilan o'ynab, soyalarida yugur-yugur qilib o'ynab, shoxlariga osilib, mevalardan yeyishligini juda ham yaxshi ko'radi. Shundoq yurib, birdaniga bola kelmay qoldi. Lekin o'rganib qo'ygan olma daraxti intizor bo'lib uni kutdi. Bir vaqt keldi. Endi bola katta inson bo'lgan. Katta inson bo'lgan bir g'am bilan keldi. Daraxt xursand bo'lib, keyin suhbatlashaylik desa, keyin birga o'ynaylik desa, endi men yosh bola emasman. Endi men katta insonman. Oilaviman, bola chaqam bor. Uy-joy qilishim kerak. Uy qurishim kerak. Pul kerak menga, yordam bera olaysanmi deb olmadan so'raydi. Axir men unday narsa yo'q. Avvalida bolaning mahallada kelgan. Bir kuni xafa bo'lib kelgan. Nima bo'ldi senga deganda, hamma bolalarda o'yinchog'i bor. Meni o'yinchog'im yo'q deganda, mana meni mevalarimni olib olsam, uni pulini o'yinchoq oldi. O'shada o'yinchoqlarni olib kelib, yo'qolib ketgan. Keyin kelganda, endi katta inson bo'lib kelgan. Katta inson bo'lib kelganda, oilaliman, bola chaqaliman, uy-joy qurishim kerak deganda, menda endi senga bergan pul yo'q. Mayli,
men tanamdagi shoxlarimni kesib, shundan uy qura olmagan. Katta daraxt bo'lganligi uchun xursand bo'lib, barcha shoxlarni kesib, undan uylarni qurdi, yana keyin ketdi. Daraxt esa o'ziga do'st bo'lib qolgan. Doim birga o'ynagan, hamsuhbat bo'lgan bu bolani kutdi intizor bo'lib. Bir qancha vaqt o'tgandan keyin endi ancha yoshi ulg'aygan holatga kelib, g'amga botib, olmaning tanasiga suyanib o'tirib qoldi. Olma salomlashib, yaxshi keldingmi? Kelib birga suhbatlashaylik desa, men dunyo g'amlaridan, dunyo tashvishlaridan men charchadim. Qaniydir qayiqim bo'lsa-ku, o'sha qayiqqa o'tirib, shu suv dengiz orqali uzoqlarga suzib ketsam. Daraxt aytdiki, agar senga shu narsa kerak bo'lsa, marhamat, mana meni kesib, tanamdan qayiq yasab, yo'lga chiq dedi. Xursand bo'lib, daraxtni basaroqlab, tanasini kesib, undan qayiq yasab, qayiqqa o'tirib suzib ketar ekan. Har doim birinchidan mevasini sotib, o'yinchoq qilib olganda ham, uni shoxlarini kesib, uy qurgani ketganda ham, daraxt u bolani xursandchiligini ko'rib, tabassumini ko'rib, juda ham xursand bo'lib, yana qaytib kelishligi, yana suhbatlashishlik umididan xursand bo'lib qoladi. Bu safar ham tanasini kesib, qayiqni yasab, manzil tomon dunyodan ketib ketayotgan o'zini do'stiga qarab borgan. Bu yerlardan ketgan. Dunyo tashvirini unutib, shod xursandchilikka aylanib, yana qaytib kelsang, yana birga hamsuhbat bo'lib kelam, hamsuhbat bo'lamiz inshaalloh dedi. Azizlar, bu olma daraxti misolini ota doimo borini boriga beradi. Xuddi olma daraxti mevasini bergani, shoxini bergani, tanasini bergani singari bola-chi bola. Faqat o'zini tashvishida. Bir umr ishlab, soqoli oqani o'zi qo'ymasa ham, o'zi yemasa ham, o'zi orom olib uxlamasa ham, bolam sog'lom bo'lsin, hunarli bo'lsin, ilmli bo'lsin, oilali bo'lsin, farzandli bo'lsin deb hamma yo'lini doimo ota beradi. Bola-chi? Bola doim ham Rasululloh alayhissalom hadisda marhamat qilganlaridek mukofotidan qaytara olmaydi. Robbimiz Alloh subhanahu va taolo ne'mat qilib bergan bo'lsa, ota-onani farzandini haqqiga qilgan duosini ijobat qilib qo'ygan. Buni payg'ambarimiz alayhissalom marhamat qilganlar. Janob Rasululloh Muhammad alayhissalom ota jannatni o'rta eshigi. Xohlasangiz otani rozi qilib, o'sha jannatni eshigini ochib jannatga kiring. Xohlasangiz o'zingizga qarshiga qo'ying. O'rta eshik deganda eng yaxshi, eng oliy eshik maqomdir. Robbimiz Alloh subhanahu va taolo ota-onalarimiz tirik bo'lsa, yugurib, mol dunyo bilan, shirin so'z bilan, xizmat bilan rozi qilib duosini olib olishlik. Agar vafot etgan bo'lsa, hadisda o'rgatganidek, ularning haqqiga chiroyli duolarni qilib, istig'forni aytib, va'dalarni bajarib, qarindoshlari bilan silay rahim qilib yurishlik, solih farzand bo'lishlik sharafi bilan Robbimiz Alloh taolo hammalarimizni musharraf aylasin.